Assalomu alaykum, Infinix firmamizda Infinix muxlislari marhamat, sizlarga e'tiboringizga Smart 7 HD telefonni taqdim etamiz. 64 GB xotirasi, 8 GB operatsiya plus 2 qo'shiladi. Holati yangi, 1 yil servis garantiyalari bilan aloqa chiqarasizlar. 5000 amper batareya o'ta ham moshli. Telefonimizni ichki o'zini telefonni ko'rinishlarini taqdim etamiz. 1 yil servis garantiyalari bor Infinix firmamiz telefonlariga. Biz do'kondan xarid qilsanglar bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Videomizdagi telefon raqamlarimizni Telegram kanallarimizni qoldiramiz, yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Telegram kanalimizga yozsanglar batafsil ma'lumotlar bor. Orqa ko'rinishi desanglar ham chiroyli ishlangan. Qurilma ham yaxshi ishlaydi. Yaxshi tomoni haliga arzimagan pulga ham o'zi eski tusik telefon olgandan ko'ra yaxshi qo'shsanglar atiga 1 million 50 000 so'mga xuddi shu telefonni yangi 1 yil garantiyasi bilan olasizlar. Bu 2-3 yil oldingi telefonlar ham palon pul bo'lyapti. Aloqaga chiqarasizlar, telefonimiz yangi Infinix firmamizdan Smart 7 HD telefonimiz. Holati yangi 1 yil servis garantiyalari bilan budget variantda telefonimiz. Bu telefonimiz Infinix do'konimizdan naqd pul o'tkazish yo'llari bilan 1 million 50 000 so'mga xarid qilishingiz mumkin. Keyingi telefonimiz Smart 7 4 GB operativkaligi endi o'rtoqlar 64 GB xotira. Xotirasi bir xil, operativkada farq bo'ladi. Operativka xotirasi balandroq, yaxshiroq ishlaydi. Puli ozgina farq qiladi, lekin shunga shu darajada ishlab beradi. Alloh xolasi 4 GB operativka, 64 xotira, 5000 amper batareyka, telefonimiz orqa ko'rinishi ham yo'q, bir xilda atay. Faqatgina operativkasi farq qiladi, tezroq, shustriroq ishlaydi. Telefonimiz narxi 1 million 150 000 so'm. Aloqaga chiqarasizlar Smart 7 4 GB operativkalik desanglar, bir zimda yetkazib beramiz. Alloh xohlasa bepul dastavka O'zbekiston bo'ylab qo'lingizga yetib borgandan keyin to'lovlarni qila olasizlar. Aytgan svetilardan bor. Bunisi 3 GB operativkalik. Desanglarda bo'lsa 2 GB operativkalikni maqtadik. Bunisi 3 GB, bu 4 GB. Ozgina pulda farq qiladi. Hamma yo'q bir xilda ko'rinishlari. 5000 amper batareyka, faqat yana operativka safar qiladi. Bu telefonimiz 1 million 100 000 so'mga qadaramiz. Smart 6 64 GB bor. Puli arzon, lekin xotira operativkalari yaxshi. 64 GB xotirasi, 3 GB operativkasi 1 million 150 000 so'mga qadaramiz. Smart 6. Orqa ko'rinishi bunaqa bo'lsin deganlarga bunaqa dizaynda ham bor. Yana ham arzonroqlari bo'lsin, yangi bo'lsin deganlarga marhamat, 5000 amper batareyka, 2 GB operativka, 32 GB xotirasi, orqa ko'rinishi qanaqa chiroyli, yaxshi bo'lsin desanglar, bu telefonlarimizni ham 1 million so'mdan qilib beramiz. Aloqaga chiqarasizlar. Bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Telegram kanalimizni yozib qoldiramiz, telefon raqamlarimizni ham qoldiramiz, batafsil ma'lumotlar Telegram kanalimizda. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Do'stlaringizga video yuborib qo'yinglar. Yangi ishonchlik arzon dostavkalik garantiyali telefon keladigan do'stlarimizga video yuborib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.